Hammaga xayrli-ku, hammani yaxshimisiz, hurmatli kuzatuvchilar. Ko'rishingiz mumkin, Go'zal Faysal markazigammiz, ya'ni Go'zaldagi joylashgan. Bu yoqda diagnostika markazining ro'parasida, bu yoqda ham Go'zal sentrda joylashgan Go'zal Faysal markazigammiz. Go'zal Faysal ko'rishingiz mumkin. Chiroyli ko'rinishdagi qulupnaylar to'g'risi yangi olib kelib qo'yishgan. Narxlari hamma yo'q, arzon narxlarda. Bunaqangi g'oralar ham narxlari to'g'risi ancha narxlar tushib ketgan. Qulupnaylar ham bir ta'miga baho berib ko'rishdi. O'sha chiroyli to'g'risi ta'mi o'zgacha shirin mahsulotlar to'g'risi. Bu yoqda mevalar assortiment ko'rishingiz mumkin. Bu yoq alohida mehr berib olib kelib qo'yishgan. Mabodo ko'rishingiz mumkin, alohida konteynerlar yo'q bo'lgan mevalar uchun, ya'ni aynib qolmasligi uchun, ya'ni o'zini holatini yo'qotmasligi uchun xudo xolisa, chiroyli mehr berib konteynerlar qilib qo'yishgan. Ko'rishingiz mumkin, chiroyli ko'rishingiz suvlar. Bu yoqda nollar assortimentda ham har xil nollar bor. Bo'lka deysizlarmi, oddiy nol deysizlarmi, yo'qsiz don deysizlarmi, hammasidan bor. Chiroyli ko'rinishdagi suvlar bu yoqda. O'sha trend turgan muzqaymoqdan ham kelgan bu yerga. Archa qurtlarimiz ham hamma asosiy bokslardan berib qo'yganmiz. Xudo narxlari o'ta nerealniy arzon narxlarda xudo xohlasa. O'shundan keyin Luxnat trend turgan muzqaymoqdan ham kelgan. Chiroyli assortimentda mahsulotlari bor. Bu yoqda farzandlarning o'yinchoqlar, parfumeriya отдели. Har xil assortimentda bunaqangi mahsulotlar. Xo'sh, kelasida do'kon juda ham katta, assortimentlar ko'p. Bunaqangi mahsulotlar aksiyada turadi doim. Xo'sh, narxi arzon narxida. Oley, bunaqangi oleylar, kremlar mahsulotlar aksiyada. 16 ming so'm ro'shillarda xo'sh. Narxi o'ta qulay holatda. Bu yoqqa ham alohida mehr berib, shunaqangi yumshoq o'yinchoqlarni terishgan. Buni nima uchun bunaqangi so'rashgan? Changi qolmasligi uchun, mabodo berib turib, xudo xolisa o'p turib, yo salabani yechib tashlasan, yangi turadi. Hammaga tavsiya qilib qolamiz, xudo xolisa. Do'kon go'zal joylashgan, Go'zal sentrda. Instagramga obuna bo'lib qo'ysangiz, xursand bo'lamiz.